Jonim, meni shunchalik ham sevasizmi? Nimam yoqadi sizga o'zi? Mana shu shirin so'zlaring, qurbaqadek ko'zlaring. Oxidiki deng. O'sha oxunnikidek ko'zlaring yoqadi. Umuman o'zing yoqasan, o'zliging, butunlay o'zing yoqasan menga. O'g'lim, telegramingga qarab ol. Tinchlikmi? Qarab ol. Hop, hozir. Hech bir so'z shirinmas onam so'zidek. Hech bir yuz go'zalmas onam yuzidek. Onamning ko'zidek mehrli ko'z yo'q. Artistlik qilyapti. Yo'q, onamni актёрский si yo'q-ku. Hech kimsa bo'lolmas onam o'zidek. Ana, oxun ko'zim. Oxun, oxun. To'xta. Ko'zlarimchi. Ayajon, siz mani noto'g'ri tushundingiz. Dunyodagi eng go'zal, eng chiroyli ayol sizsiz, ayajon. Shu uchun ham sizga o'xshagan chiroyli xotin olganman, aya. Xotining xunuk. Xunuk, xunuk. Befarosat ham. Shunaqa. Qo'ying shu gaplarni. Mani shu kungacha yetib kelishimga sababchi sizsiz. Men uchun nimalar qilmadingiz? Hamma narsani siz qildingiz, ayajon. O'g'lim, telegramingga qarab ol. Tinchlikmi, dada? Qarab ol. Ya'ni ota shunaqa narsaki, bir narsangizni qilib bermasa ham otani turganini o'zi, tirikligini o'zi, yoningizda boshini shunday qimillatib qo'yganini o'zi, man borman, o'g'lim, qo'rqma. Bos, yaxshi bo'ladi hamma. Tiziq qiliq qiling, ey. Aya, qo'ying. Turing. Dadam hayot siqib qo'yibdi-ku. Dada. Ayajon, dadajon. Men sizlarni yaxshi ko'raman. Bundan keyin bor mehrimni, e'tiborimni sizlarga beraman. Rahmat. Bemalol mani yelkamga suyanishinglar mumkin. Rahmat, bolam. Ey, kalla kallon. Telegramingizga qarab oring. Tinchlikmi? Qarab oring. Ayol qachon ayolligini unutadi? Mehr ko'rmaganda, suyangani yelka topolmaganda, ikki og'iz shirin so'zga zor bo'lganida, yig'laganda bag'riga tortadigan qo'l bo'lmaganda. Ayajon, dadajon, xotinjon, man sizlarni hammanglarni birdek yaxshi ko'raman. Mana so'zim isboti, sizlarga Ideal kompaniyasidan texnikalar olib keldim. Xotinjon, qara, sanga kir mashina bilan пылесос olib keldim. Maza qilib ishlatasan. Ayajon, sizga pech bilan gaz plita olib keldim. Shirindan shakar ovqatlar qilib beradi keliningiz. Rahmat, Dadajon, bolam. siz anchadan beri katta холодильник imiz yo'q deyotgandingiz, mana холодильник olib keldim. Endi muzdek tarvuzlar yeysizlar. Rahmat. Bu Ideal kompaniyasi mahsulotlari o'zimiz Samarqandda, Urgutda ishlab chiqariladi. 3 yil garantiyasi bor. Sifati ham zo'r. Faqat sizlardan iltimos, Telegramdan odamni rahmini keltiradigan videolar jo'natmanglar. Qiynalib ketdim to'g'risi. Menammi, kalla kalon? Sen ham, enang ham, enangni eri ham. Uka shunaqa insonki, sen uchun Tariqa.